Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Xo'p, bugun sizlarga ko'pchilikda hisobda kompyuter ishlatadiganlarda 80% da 90% bo'ladigan holat aktivatsiya joniga teggan bo'ladi. Shuni aktivatsiya qilishda bugun sizlarga o'rgatamiz. Word, Excel, PowerPoint, Office ishlarida shu Windows o'zi ham shu aktivatsiyaga bog'liq bo'ladi. O'zi aslida bu litsenziyani har oy Windows kompaniyasiga pul to'lab sotib olib ishlatish kerak bo'ladi, lekin biz buni chetlab o'tish yo'li bilan sizlarga tushuntirib beramiz. O'zini aktivatsiya degan programmasi bor. Bu programmani biz Telegram kanalimizga joylab qo'yamiz. Bemalol silka qo'yib qo'yamiz. Shu silkadan o'tib, tortib, skachat qilib, o'rnatib ishlatishlaring mumkin bemalol. Xo'p, buni endi sizlarga hozir ekran zapis qilib, sizlarga tushuntirib bir qator o'tamiz. Xo'p, aktivatsiya qilishga keladigan bo'lsak, bizga maxsus faylimiz kerak bo'ladi. Bu ziplangan holatda turadi. Ziplangan holatda turishiga sabab hozirlarga tushuntirib beraman. Buni ochamiz. Xo'p, faylimiz ochildi. Ochilganda hozir shunaqa yozuv chiqadi. Bunga sabab bizda Windows zashtasi bor o'zini. Shuni o'chirmaganligimiz sabab bo'ldi. Endi ziplaganimizga keladigan bo'lsak, biz aktivatsiya qiladigan programmamizni Windows zashta yeb qo'yadi, lekin ziplangan holatda tursa, bu yerda ошибкаларga qaramasdan o'chirib yubormaydi. Ya'ni zipni ochgan holatlaringda qolib ketmasin. Bu zip formatda ham har ehtimolga qarshi doim tursin. O'zi ochishim shart emas, shu yerda o'zdan kirib qilsalaring bo'ladi bemalol ishda. Xo'p, chiqayotgan muammoni qanday bartaraf qilamiz? Xo'p. Bu yerga Windows zashtasi bor. Ba'dan kirsak ham bo'ladi. Yoki-da nezib parametr bo'limiga kirib, kompyuter zashta bor. Kiramiz. Безопасность Windows bosamiz. Xo'p, zashtaga kiramiz. Xo'p, kirganimizda bunday oyna ochiladi. Shu yerdan upravlение настройками kiramiz. Kirganimizda zashtalarni bu yerdan hammasini o'chirib qo'yamiz. Bular bizga xalaqit qiladi aktivatsiya qilishimizda. Xo'p, o'chirib oldik. Endi xo'p, bizda chiqayotgan muammo endi xolasa chiqmaydi. Ruxsat beramiz. Xo'p, bu oyna ochilganda biz klaviaturamizdan shu birni tanlashimiz kerak. Bir raqamini shunday bir dona bosishimiz bilan xo'p, aktivatsiya jarayoni ketadi. Xo'p, shu tarzda kompyuteringiz ishlashiga qarab 1-2 daqiqa qoladi. Xo'p, bizning kompyuterimizning uzog'i yarim minutda tayyor bo'ladi. Birinchi Windows o'zini aktivatsiya qiladi. Keyin Office dasturlarimizni ham birato'la shu bir marta harakat orqali bemalol qilsalaring bo'ladi. Xo'p, Office dasturlarini tayyorlab qo'yganmiz. Bularni ham aktivatsiya so'raganida bemalol qilib foydalansalaring bo'ladi. Hozir o'sha aktivatsiya jarayonlari ketyapti. Bu aktivatsiyamiz 180 kunga mo'ljallangan bo'ladi. Bizda Office 2021 shu sababli 2021 da aktivatsiya qildik degan yozuv ko'rsatyapti. Bu ham ikkalasi 180 kunga mo'ljallangan bo'ladi. Xo'p, yakunlangandan so'ng shunaqa yozuv chiqadi. Bu yozuv chiqqandan so'ng Enter tugmasini yozib 0 tugmasini yozib bemalol chiqib ketsa bo'ladi. Bo'ldi. Shuni o'zi bilan kompyuterimiz aktivatsiya bo'ldi. Bemalol ofisda yoki kompyuteringizda ham ko'p funksiyasi asosan insonlarda asabni buzadigan holat, temani almashtirib bermaydigan holatga keladi. Aktivatsiya tugasa, shu bilan ishlang bemalol bitkisalaring bo'ladi. Mana sizlar bilan xudo xolasa aktivatsiya qilishdan o'rganib oldik. Bundan qiziqarli, bundan kerak bo'ladigan ma'lumotlarni ham inshaalloh
manfaatli bo'ladigan ma'lumotlarni shu YouTube kanalimizga qo'yib boramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa bog'ga ketgan vaqtlaringga arziydigan ma'lumotlar bilan sizlar bilan bo'lishamiz. Obuna bo'lib qo'ysalaring, videolarimizga like bosib tursalaring, inshaalloh bizga ham qo'llab-quvvatlash, yana ham shunaqa yangiliklar chiqarishimizga qandaydir motivatsiya bo'ladi. Sizlarni do'konlarimizda va ijtimoiy tarmoqlarimizda kutib qolamiz. Obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Rahmat hammaga.